Billur mahsulotlari. Billur mahsulotlari, bilasizlarmi, nimasi bilan ajralib turadi? Billur mahsulotlarini ichidagi сырьё si chet eldan keladi. Ayrim narsalarniki, aynan mana shu антижир larimizniki немецкий, Germaniyadan keladi. Shuni hisobiga российский антижир lardan ham bizniki sifatliroq. Xo'p, unitazlarni tozalaydigan vositamiz российский lardan ham yaxshiroq. Germaniyadan kelmasa ham, bu Hindistondan keladi. Так, o'rtoqlar, bizda капля larimiz, idish yuvadigan gellarimiz, mana bu xlorli антижир lar, xlorli отбеливатель larimiz, chistollarimiz, xullas, billurni hamma mahsulotlari yuqori darajadagi sifatga ega, o'rtoqlar. Biz o'z mahsulotlarimizga kafolat beramiz.